Sirdaryo viloyatining agrar sohasida paxtachilik tarmog'ining alohida o'rni bor. Bir vaqtlari paxta xomashyosini eksport qilgan viloyat bugun tayyor tekstil, trikotaj mahsulotlarini xorijiy bozorlarga sotmoqda. Ayni kunlarda respublikamizda e'lon qilingan dolzarb 30 kunlik tadbirlari soha xodimlariga alohida mas'uliyat yuklamoqda. Bu pallada bobo dehqonlarimiz hosilga hosil qo'shish maqsadida dalaga shoshadilar. Zarur agrotexnik tadbirlarni obi-tobida amalga oshirmoqdalar. Bu amallar o'z vaqtida va yuqori samara dor usullarda qo'llash hosildorlikni oshirishning muhim shartidir. Omonboy o'g'li Tugal fermer xo'jaligida olimlar, qishloq xo'jaligi sohasida ko'p yillik tajribaga ega mutaxassislar, laboratoriya xodimlari ishtirokida o'tkazilgan seminarda aynan bugun paxtachilikda talab etiladigan zarur agrotexnik tadbirlar haqida atroflicha tushuncha berildi. So'zga chiqqanlar paxta hosilini ko'paytirish, zarar kurandalarga qarshi kurashish, sug'orish ishlari, xullas avgust oyida bajarilishi zarur bo'lgan ishlarga alohida to'xtalib o'tdilar. Avgust oyi hosilga hosil qo'sh oyi deb hisoblanadi. Mana hozir fermerlarni yig'ib hammasi biladi, mana paxtani ko'rsatdik. Bu yerda hozir bizni paxtamizda kamida 40 sentner hosil bor. Mana shu 30 kunning ichida yaxshi agrotexnikasini hammasiga rioya qilsak, yana 5 sentner qo'shamiz, 45 kamida bo'ladi degan fikrdamiz. Sug'orish qolgan, bir marta sug'oramiz, bo'ldi shu bilan yetarli bo'ladi. Yeterli bo'ladi. Sharbat bilan sug'oramiz, yeterli bo'ladi shuning o'zi. Havo issiq bo'lgani uchun kechasi tunda sug'orishni tashkil qilsak, 5 sentner mana shu bir oyning ichida bu paxtamizga qo'shiladi. Necha marta sug'oriladi yana? Yana bir marta sug'orsak yeterli bo'ladi. Ushbu dalada 14 gektar maydonda S6524 paxta navi ekilgan bo'lib, har bir g'o'zada o'rtacha 10-12 ko'sak mavjud. O'z vaqtida olib boriladigan agrotexnik tadbirlar ularning to'liq ochilishi va yuqori navli paxta xomashyosini yig'ib olishga xizmat qiladi. Soha olimlari va mutaxassislari ishtirokida ana shu kabi tadbirlar viloyatning boshqa hududlarida ham davom etmoqda.